Damas savdoda 2020-yilda ishlab chiqarilgan, olib haydashga tayyor bo'lgan, navrot qilib qo'yilgan Damas mashinasini ko'rsataman. Holatlari zo'r bo'lib turibdi. Salonlari ham idealniy bo'lib turibdi. Qirilib tizilib yomon bo'lib ketmagan, patologlargacha apshib qo'yilgan. Malibu barlargacha uстановка qilib qo'yilgan, bundaqa yaxshi qimmatchi qo'llargacha taqib qo'yilgan. 7 polk yaxshi dinamikacha solib qo'yilgan. O'zini halol bo'lgan probega 238 ming kilometr bo'libdi. Bundaqa yaxshi monitorlargacha uстановка qilib qo'yilgan. Bundan tashqari mashina 4 variantda shumizolyatsiya bo'lgan. Eshiklargacha ligirovka qilib qo'yilgan, barmoqda yopiladi. Salonlar ham idealniy bo'lib turibdi. Xo'p, bunaqa yaxshi barlarga uстановка qilib qo'yilgan, keyin original kolonkalargacha bor. Barlar ham podsvetkali. To'rtta yaxshi yumshoq funksiya balonlari bor. Orqa oynalari qoraytirib tonirovka qilib qo'yilgan, gerb labolagacha taqib qo'yilgan, metan gazlarga uстановка qilingan. Motor, ходовой коробка moshlarida ishlari yo'q. Ikki taraflarigacha podnoshka uстановка qilib qo'yilgan. Xudo xolisa olasizlar, mazza qilib haydasizlar. Bitta mana shu kapelyachasida petnosi bor. Qolgan joylari 100% toza. Xohlagan ustalarni olib kelib, ko'rsatib, tekshirib olasizlar. Olib mazza qilib haydashingiz uchun $4600 bo'lsa berib yuboramiz.